بسم الله الرحمن الرحيم. Kehraba, biror kishi bu kehrabani simni ichida kelayotganligini ko'rgani yo'q. Lekin uning alomatlaridan kehraboning borligini tan olishyapti. Biror kishi zarrani ko'rgani yo'q. Zarra hozirgi zamon tili bilan aytganda atom. Bu zarrani ko'rgani yo'qki, uni ko'radigan kattalashtiruvchi jihozni ham ixtiro qilish olgani yo'q hali. Lekin uning borligini belgilari bilan, alomatlari bilan zarrani borligini tan olishyapti. Inson qiyomat kuniga borganda hayotdagi mo'jizotlarni ko'rmasdan Allohni inkor qilib borganlar biladiki, Alloh tarafidan berilgan a'zolarni birortasini ishlatmasdan borganligini aniq bilishadi. Ko'zi ham ko'r bo'lganligini, qulog'i ham kar bo'lganligini, tili ham haqni bir marta umrida so'zlamaganligini o'zi tan oladi, lekin vaqt o'tgan bo'ladi vaqtda. Mana hozirda ham behayolarcha Qur'oni Karimni Muhammad yozib olgan degan so'zni uyalmasdan gapirishadi. Butun jamiyalarni tamomlagan, tamomiy siyosatdon bo'lib hamma taraflarni bilgan kishilarning hayotning qonuni haqida yozgan so'zi bir haftaga yaramayapti, birodarlar. Inson ozgina davrni bosib o'tishligi bilan birga yozilgan so'zlarning hammasi habata bo'lib, kishilar o'zgarishligi bilan nizom ham o'zgarib boryapti. Ammo Alloh subhanahu va taolo nozil qilgan Qur'oni Karim qiyomatgacha boqiy qolishligida shak shubha yo'q, buni yo'qotadigan dushmanlar ko'p bo'lishligiga qaramasdan. Bu nizom o'zining hamma sohasi bilan hammani hayratda qo'yyapti. Lekin Alloh tarafidan ekanligini bilgandan keyin inson hech hayratlanmaydi buni. Ammo insonning saodat va shaqovat, badbaxtlik va baxt saodat yo'li bu ixtiyorlik qilib qo'ydi Alloh taolo. Mana bu narsani xohladi. Agar Alloh xohlaganda mushrik bo'lishmasdi hech qaysilari. Hammalari maloika tabiat bo'lib bir xil yaratilgan bo'lardi. Oyatni yaxshi tushunib olingan bo'lsa kerak, kishilar, agar Alloh xohlasa hech kim mushrik bo'lmagan bo'lardi. Maloikalarga o'xshagan, lekin Alloh subhanahu va taolo insonning inson bo'lishligini xohladi. U hidoyat va zalolatning mehnatining samarasi bo'lishligini xohladi. Va shu bilan imtihon qildi. Va ma ja'alnaka alayhim hafiza. Biz sizni odamlar ustida hafiz nazorat la tudrikuhul absar. Makka mushriklari Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bilan bu kishini yo'llariga qarshi chiqishgan vaqtida u kishini hujjatlarini eshitishgandan keyin bizga Allohni ko'rsatgin deyishardi. Xuddi o'tgan ummatlar payg'ambarlariga bu narsani taklif qilgandek. Alloh subhanahu va taolo mana bu oyatda ko'zlar Allohni idrok qila olmaydi, ko'ra olmaydi. Alloh subhanahu va taolo dunyoda o'zini ko'radigan ko'zni yaratgani yo'q. Undan tashqari Allohni ko'rishlik insonning yaratilishligidan bo'lgan asosiy maqsad xilofat vazifasiga lozim emas. Xilofat insonning yelkasiga yuklangan Alloh tarafidan bo'lgan vazifadir, og'ir vazifadir. Bu vazifaga Alloh subhanahu va taolo insonni tanladida va shu vazifasiga muvofiq bo'ladigan ilmni berdi. Bu vazifaga Alloh subhanahu va taoloni ko'rish lozim emas.
Undan tashqari poni bir hodis bo'lgan insonning azaliy, abadiy bo'lgan zotni ko'rishlikka toqat qila olmaydi. Agar misol joiz bo'ladigan bo'lsa, nihoyat darajada nuri o'tkir bo'lgan chiroqni yo yorug'ligiga inson qarab bardosh qila olmaganga o'xshagan. Alloh subhanahu va taoloning alomatlari, mo'jizotlari, oyatlari bilan Allohni inson taniydi. Hozirgi davrdagi ko'zi ko'rgan narsagagina ishonishlik tarbiyasida bo'lgan, ko'zi ko'rgan narsaga ishonib, ko'zi ko'rmagan narsani inkor qilgan kishilar ko'ziga ko'rinmagan olamdan xabar bo'lib, ba'zi narsalarning ma'lumotlari bo'layotgan vaqtida shoshib unga nom topolmay qolishdilar. Ular ko'ziga ko'rinmagan narsalarni belgilarini ko'rganlardan keyin isbot qilishlikka majbur bo'lishdi. Kahrabo, biror kishi bu kahraboni simni ichida kelayotganligini ko'rgani yo'q. Lekin uning alomatlaridan kahraboning borligini tan olishyapti. Biror kishi zarrani ko'rgani yo'q. Zarra hozirgi zamon tili bilan aytganda atom. Bu zarrani ko'rgani yo'qki, uni ko'radigan kattalashtiruvchi jihozni ham ixtiro qilish olgani yo'q hali. Lekin uning borligini belgilari bilan, alomatlari bilan zarrani borligini tan olishyapti. Lekin ularning bu tajribalari hammasi ehtimol. Ehtimoliy tajribalar. Ehtimoliy tajribalar bilan bir narsaning borligini isbotlashyapti. Ammo alomati cheksiz bo'lgan, nihoyat darajada kunning yorug'ligidan ham ravshan bo'lgan Alloh subhanahu va taoloning sanoqsiz mo'jizalarini ko'rib turib, Allohni inkor qilib yashayapti. Bu bir tamoman bir jaholatdan boshqa narsa emas. Agar bunga ta'bir qilishlik mumkin bo'lsa, ilmiy jaholat deb nom bersak xato bo'lmaydi. Ya'ni ilmni da'vo qilingan jaholatdir. Alloh subhanahu va taoloni ko'zlar idrok qila olmaydi dunyoda. Va huwa yudrikul absar. Alloh subhanahu va taolo ko'zlarni hammasini, ko'z sohiblarini hammasini idrok qiladi. Va huwa latiful xabir. Alloh subhanahu va taolo bandalarga lutflik qilayotgan amallardan xabardor bo'lgan zotdir. Qad ja'akum basairun min robbikum faman absara li nafsihi falinafsihi va man amiya fa 'alayha va ma ana 'alaykum bihafiz. Alloh subhanahu va taolo Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga mana bu so'zni aytishlikka buyuryapti ki, ayting ularga ki, qad ja'akum basairun min robbikum, robbilar tarafidan aniq basira ko'riladigan narsalar keldi. Robbilar sizlarning tarbiyat kunandilar tarafidan basair ko'riladigan, ochiq ko'riladigan narsalar, mo'jizalar keldi. Kim buni ko'rsa, uni ko'rishligi faqat o'zini foydasigadir. Va man amiya alayha, bu açık körüledigen narsalarını körüşlükten körlük kılıp, körmese fa'aleyha bunu zararı özgedir. Ve ma ana aleykum bihafiz, sizlerini kilayotken azaptan min saklavcı emesmen deyin. Sizlerini üstilerden nazaratçı emesmen deyin. Sizlerini hidayetiler
yoinki zalolatinglar ustida nazorat qilib turuvchi emasman. Ya'ni hidoyat topsanglar o'zingizlarga, zalolatga giriftor bo'lsanglar zarari ham o'zingizlarga deng. Inson qiyomat kuniga borganda hayotdagi mo'jizotlarni ko'rmasdan Allohni inkor qilib borganlar biladiki Alloh tomonidan berilgan a'zolarni birortasini ishlatmasdan borganligini aniq bilishadi. Ko'zi ham ko'r bo'lganligini, qulog'i ham kar bo'lganligini, tili ham haqni bir marta umrida so'zlamaganligini o'zi tan oladi, lekin vaqt o'tgan bo'ladi vaqt. وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون الله سبحانه وتعالى آياتlarını bayon qilib beradi shunday manzilatdagi وكذلك نصرف الآيات الله سبحانه وتعالى o'zining oyatlarini bayon qilib beryapti Qur'oni Karim oyatlarini Odamlar ibratlanishliklari uchun. Oyatlar Rasululloh sallallohu alayhi va sallam maktabda o'qimagan edilar. Biror ustozni oldida ta'lim olmagan edilar. Balki u kishi biror harfni yozishni bilmasdilar. Biror harfni tanimasdilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning Qur'oni Karim sifatlarining bittasini ummi dedi. Ya'ni xat yozishni bilmaydi dedi. Dunyoda xat yozishni bilmaslik, xatni o'qishlikni bilmaslik hammaga nuqson bo'lsa, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga fazilat bo'ldi. Alloh o'zining irodasini shunchalik daqiq, juda ham mo'jizaviy Qur'onini harfni bilmagan va harf yozishlikni o'zi bildirmagan zotga nozil qildi. Odamlar bilsinki, bu Qur'on harfni yozishligini bilmagan kishidan sodir bo'layotganligi Alloh tomonidan ekanligiga dalolat qilishligi yana ham osonroq bo'lishligi uchun vallohu alam o'zining ummiy payg'ambariga Qur'oni Karimni nozil qildi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning risolatdan ilgariga hayotini ham, keyingi hayotini ham maxfiy bo'lishligini xohlamadi. O kishining hayotlari oshkor edi. Tug'ilganlaridan tortib oshkor edi. Risolatdan keyin bo'lsa, har qanday boshqa taraflardan sirli bo'lishligiga qaramasdan Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hayotlari tamomiy oshkor edi. Ashoblar hayoti ba'zilari sirli bo'lsa ham. O'zining oyatlarini shunday bayon qilamiz. Ummiy bo'lgan zotga biz mana shunday Qur'onni nozil qilib, oyatlarimizni bayon qilamiz. Odamlar ibratlanishligi uchun edi. Valiyaqulu darasta. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni ahli kitoblarning ba'zilardan ta'lim olgan. Shuning uchun shunday chuqur Qur'onni oyatlarini olib kela oldi, o'zi yozib deydi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni hammalari bilar ediki, biror bir ahli kitobni oldida gap uchrashmaganligini. Hattoyinki hozirgi zamondagi dinga qarshi islom bilan kurashuvchi kishilar ham Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hayotlarini tekshiradiki, biror bir kishida bir ta'lim olganmikin deb. Alloh o'zining mo'jizasini ko'rsatdi. Biror bir xatni yozishlikni bilmaydigan qilib shu mo'jiza qildi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni biror bir kishi ayta olmaydiki, bir narsani kitobat qilgan deb. Din dushmanlari payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning tarixlarini tekshirishib, ahli kitoblarning oldida bir uchrashmaganliklarini bilishmaganlardan keyin hatto shunchalik bir tarafdan kulgulik va o'zlarining ahmoqliklarini namoyish qilib gapirishdiki, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam savdo bilan Shomga yo'l olganlarida Abu Tolib
12 yaşlarında arabada safarga ketayotgan vaqtlarda Janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam 12 yosh edilar, ko'ngillari g'amgin bo'lib amakilardan ajrab qolayotganliklarini ko'rganlardan keyin rahimlari kelib olgan edilar karvonga. Shunda Buhayra Rohib degan nasorolarning bir tarki dunyo qilib ibodat qiluvchilarning bittasi Makka'dan kelgan karvonni ko'rib Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'tirgan joyga kelib Abu Tolibdan so'radiki, oxirgi payg'ambar chiqish davri yaqinlashganida shu Tihoma tog'larining atrofidan chiqishligi bizning kitoblarimizda ko'rsatilganida shu payg'ambarning chiqqanligini xabari yo'qmisizlarda dedi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam 12 yosh shu karvon dedilar. Shunda yo'q, hali ko'ringani yo'q deb Abu Tolib shunday dedi. Mana shu uchrashganliklarini shundan boshqani tarixda topish olmaydilar. Unda ham 12 yosh edilar. Shu uchrashganlarida hamma ilmni olib olgan deb shunchalik kulgilik ahmoqlik so'zini ham gapirishadi. Bundan boshqa yana bir uchrashganlarini bilishgan bolalarda bo'lganda ular buni dunyoga nag'ora chalib aytishgan bo'lardi. Shunga qaramasdan Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning hayotlarini ko'rib yashagan mushriklar darosda deyishdi. Siz buni o'rganib olgansiz deyishdi. Demak, taajjub emas ularning qiyomatgacha bo'lgan shogirdlari o'zi o'rganib yozib olgan desa taajjub emas ularga. Ularning ajdodlari ham, dinsiz ajdodlar ham Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga hasad qilgan ajdodlari ham shunday deyishgan. Demak, ularga ergashgan shogirdlari ham shunday deb qiyomatgacha shunday deb qolishadi. Valiyaqulu darosta. Alloh subhanahu va taolo valiyaqulu darosta deb aytishligi bir ajibki, arab tilini bilgan kishilar bu kalimaga hayron bo'lishayotgan bo'lsalar kerak. Ya'ni shunchalik Qur'onni harfni yozishligini bilmagan odamni shunchalik mo'jizaviy ham aqida sohasida, ham hayotning nizomi sohasida, ham o'tgan payg'ambarlarning tarixi sohasida mislsiz bo'lgan mo'jizaviy Qur'onni olib kelganda inson hamma behayoligini qilishligi mumkin edi, ammo siz buni o'rganib olgansiz deyishlikdan uyalishligi kerak edi. Hatto inson shunchalikki ham jur'at qilishligi uchun vali yaqulu lomi illat bilan Alloh taolo olib kelyaptiki, bular darosda, bular sizni o'rganib olib shu Qur'onni yozgan demoqliklari uchun shu narsani tushiryapmiz deydigan illat bahosi bilan keltirilyapti. Oqibatda shunday deyishadi. Boshqa yo'l topisha olmaydi. Allohning tarafidan ekanligini inkor qilgan odam oxirgi yetib to'xtaydigan narsasi buni o'rganib olib uni yozgan deyishlikdan to'xtaydi. Bu Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning haqqiga bu nihoyatda bir kulgilik, bir hamoqat so'zdan boshqa emas edi bu. Mana hozirda ham behayolarcha Qur'oni Karimni Muhammad yozib olgan degan so'zni uyalmasdan gapirishadi. Butun jamiyalarni tamomlagan, tamomiy siyosatdan bo'lib hamma taraflarni bilgan kishilarning hayotning qonuni haqida yozgan so'zi bir haftaga yaramayapti birodarlar. Inson ozgina davrni bosib o'tishligi bilan birga yozilgan so'zlarning hammasi habata bo'lib, kishilar o'zgarishligi bilan nizom ham o'zgarib boryapti. Ammo Alloh subhanahu va taolo nozil qilgan Qur'oni Karim qiyomatgacha boqiy qolishligida shak shubha yo'q, buni yo'qotadigan dushmanlar ko'p bo'lishligiga qaramasdan. Bu nizom o'zining hamma sohasi bilan hammani hayratda qo'yyapti. Lekin Alloh tarafidan ekanligini bilgandan keyin inson hech hayratlanmaydi buni. وَلِنُبَيِّنَهُ لِقَوْمِ يَعْلَمُونَ
biz oyatlarimizni bayon qilyapmiz bilgan odamlarga bayon qilib berishligimiz uchun. Buni bayonini faqat bilgan kishilargina tushunadi. Ilmli kishilargina tushunadi. Ilmli kishilar, insoflik ilmli kishilar mana Qur'onning misli ko'rilmagan mo'jiza ekanligini, hamma sohadagi mo'jizasini tan olib iymonni qabul qilmoqda. Ittabi ma uhiya ilayka min rabbik la ilaha illa hu va a'rid anil mushrikin. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga bu so'z nihoyat darajada og'ir edi. Birodarlar, bu o'rganib olib yozdi degan so'z bunday mo'jizaviy Qur'onni Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga qattiq bir azor edi. Agar bir kishi Alloh tarafidan bir narsani olib kelmasa, biror bir narsani yozgan bo'lsa, u odamga "Xo'p, siz dars qilib o'rgangan ekansiz bu narsani" desa maqtov bo'ladi. U "Men mana shunday ajoyib narsani o'rganib yozganman" deydi. Ammo bu so'z azaliy, abadiy tarafdan vahiy bo'lib turganda insonga bu narsani o'rganib, "Xo'p, kuchli narsani yozibsiz" desa bu azor bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ko'p azoblanardilar. Alloh taolo mana bu oyatda tasalli berib, o'zingizga vahiy qilingan narsaga, Rabbingiz tarafidan sizga vahiy qilingan narsaga ergashing. U zot yagona ma'buddir. Mushriklardan yuz o'giring. Bularning so'zlariga quloq solmang. Walau sha Allohumma ashraku. Alloh taolo agar xohlaganda ular mushrik bo'lishmasdi. Bu Allohning mashiati xohishi bilan bo'ldi. Agar Alloh xohlaganda bu mushrik u kofir u hammani farishtalarga o'xshagan hidoyatdagi bir suratda yaratgan bo'lardi. Farishtalarni Alloh taolo hammasini hidoyat bilan yaratdi. Agar Alloh xohlaganda insonlarni ham hammasini eng taqvolik suratda, eng taqvo amallarini bajargan holatda maloika tabiat qilib yaratgan bo'lardi. Agar Alloh xohlaganda insonlarning xuddi bosmaxonadan chiqayotgan bir xil kitobdek qilib, bir xil qilib yaratgan bo'lardi. Lekin Alloh buni xohlamadi. Alloh insonlarni mukarram qilishlikni xohladi. Ularning ixtiyorlari bilan hidoyatni Allohdan talab, harakat bilan qabul qilishlik va ixtiyorlari bilan zalolatni istab oladigan ixtiyor bilan mukarram qildi. Dunyoda eng mukarram maxluq inson. Uning mukarram bo'lishligi ixtiyor bilan. Xohlagan malaikalar xohlagan narsasini qila olmaydi. Alloh buyurgan yo'nalishdan tashqariga chiqisha olmaydi. Hayvonlar ham Allohning yaratgan g'arizasi tabiatidan tashqariga chiqa olmaydi. Ammo insonchi, insonning hayoti ikki qismdir. Bir qismi u majburiy hayot. Xohlasa ham shunday yashaydi, xohlamasa ham shunday yashaydi. Insonning bir qismi Allohning qonuniyatidan tashqariga chiqa olmaydi. Ko'zi bilan ko'radi, xohlasa ham ko'zi bilan ko'radi, xohlamasa ham. Quloqi bilan eshitadi, o'zining o'pkasi bilan nafas oladi, yuragi qon vazifasini bajaradi. Bularni xohlasa ham shunday davom etadi hayot, xohlamasa ham. Bunda koinotniga o'xshagan, hayvonlarga o'xshagan, malaikalarga o'xshagan bir xildir. Ammo insonning saodat va shaqovat, badbaxtlik va baxt-saodat yo'li bu ixtiyorlik qilib qo'ydi Alloh taolo. Mana bu narsani xohladi. Agar Alloh xohlaganda mushrik bo'lishmasdi hech qaysilari. Hammalari malaika tabiat bo'lib bir xil yaratilgan bo'lardi. Oyatni yaxshi tushunib olingan bo'lsa kerak, kishilar agar Alloh xohlasa hech kim mushrik bo'lmagan bo'lardi. Malaikalarga o'xshagan, lekin Alloh subhanahu va taolo insonning inson bo'lishligini xohladi. U hidoyat va zalolatning mehnatining samarasi bo'lishligini xohladi. Va shun bilan imtihon qildi. وَمَا جَعَلْنَاكَ عَلَيْهِمْ حَفِيظًا Biz sizni odamlar ustida hafiz nazoratchi qilmadik. Ularning siz
vazifes ularning ustidagi vazifes haqni bayon qilishlik. Xohlagan iymon keltirib jannatga kirsin, xohlagan iymondan voz kechib dozaxga o'tin bo'lsin. Va ma anta alayhim biwakil, ularni ustida siz vakil, nazoratchi bunday emassiz. Ya'ni hidoyat va zalolatidagi vakil topshirilgan, ularning hammasini bir xil yo'lga solib, hidoyatda qolishligiga siz hidoyatlari topshirilgan odam emassiz. Siz xalqlarga tamomiy da'vatni yetkizib, haqni haq, nohaqni nohaq ekanligini bayon qilib berishlik uchun payg'ambar bo'lgansiz. Bu albatta jihad oyatlaridan ilgarigi nozil bo'lgan oyatlar. Keyin Alloh subhanahu va taolo aqida erkinligi mana muqarrar hammamizga ma'lum o'tgan darslardan Alloh subhanahu va taolo islomni tashqariga yoyishlikka Alloh taolo buyurdi va bu buyurilgan vaqtida xohlasa itoat qilib islomda aka-uka bo'ladi, xohlamasa dinsiz bo'lib lekin islom hukmiga bo'ysunib yashaydi, yoyinki bo'lsa islomga mutlaqo itoat qilmasdan musulmonlar ularga nisbatan jihad e'lon qiladi. Shu mana bu narsa hozirgi narsani islomda aqida erkinligi borki, bir onni majbur qilib aqidaga olib kirishlik yo'qdir.